G'or sohiblari. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: sizlardan avval yashaganlar orasida 3 kishi safarga chiqqan edi. Qattiq yomg'ir yog'ib, ular tog'dagi bir g'orga panoh topdilar. Yomg'ir to'xtaguncha shu yerda qolmoqchi bo'lishdi, chunki yomg'irli havoda tog'lar juda xatarli edi. Yomg'ir ta'sirida tog' tepasidan ulkan tosh qo'zg'alib pastga tushdi va g'or og'zini to'sib qo'ydi. Tosh juda katta edi, faqat nafas olish uchun kichik tirqishlar qoldi, lekin ulardan chiqib bo'lmas edi. Ular bilan toshni sindirish yoki qazish uchun hech qanday vosita ham yo'q edi. Nima qiladilar? Allohga iltijo qiladilar. Bir-birlariga dedilar: "Kelinglar, o'ylab ko'raylik. Chora faqat duodir. Bugun sirlar ochiladi. Har kim o'ylasin. O'zi bilan Alloh o'rtasida faqat u zot biladigan bir solih amal bormi?" Birinchi kishi shunday dedi: "Ey Allohim, meni amakimning qizi bor edi. Uni qattiq yaxshi ko'rar edim. Uni harom yo'lga chaqirdim, lekin u iffatli bo'lgani uchun rozi bo'lmas edi. Bir kun kelib u muhtoj bo'lib oldimga keldi. Men unga o'zingni menga bermaguningcha pul bermayman dedim. U avval ketdi, keyin majbur bo'lib qaytdi. Yuzini yopib xijolat bo'lib rozi bo'ldi. Men unga yaqinlashganimda u dedi: Allohdan qo'rqing. Alloh halol bo'lmagan narsani qilmang. Men undan qo'rqib uni tashladim va xohlagan pulini berdim. Agar shu ish seni roziliging uchun qilgan bo'lsam, bizga najot ber" deb duo qildi. Tosh bir oz surildi, lekin chiqish uchun yetarli emas edi. Ikkinchi kishi dedi: "Ey Allohim, menda ishchilar bor edi. Hammasiga haqqini berdim, faqat bir kishini haqqini olishdan norozi bo'lib ketdi. Men uni haqqini olib sarmoya qilib qo'ylar sotib oldim. Yillar o'tib u muhtoj holda yana qaytib keldi. Men unga dedim: "Bu qo'ylarni ko'ryapsanmi? Hammasi seni haqqingdir. O'sdi" deb va u hammasini olib ketdi. Men esa hech narsa olmadim. Agar bu ish seni roziliging uchun qilgan bo'lsam, bizga najot ber" dedi. Tosh yana bir oz surildi, lekin chiqib bo'lmas edi. Uchinchi kishi dedi: "Ey Allohim, meni ota-onam bor edi. Ularga juda yaxshilik qilar edim. Hech qachon ulardan oldin sut ichmas edim. Bir kuni kech qaytdim, ular uxlab qolgan ekan. Sut sog'ib keldim, lekin ularni uyg'otishni xohlamadim. O'zimni yoki bolalarimni ulardan oldin qo'yishni ham istamadim. Bolalarim ochlikdan yig'lardi, lekin men tong otgungacha kutdim va ular uyg'ongach avval ularga ichirdim. Agar bu ish seni roziliging uchun qilgan bo'lsam, bizga najot ber" deb duo qildi. Shunda tosh butunlay surildi va ular omon holatda chiqib keldilar. Bu solih amal bilan Allohdan yordam so'rashdir. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Ya'ni faqat sengagina ibodat qilamiz va faqat sendangina yordam so'raymiz deganidir. Biz uni ismlarini, sifatlari bilan yordam so'raymiz. Shuningdek, u zot tavfiq bergan